Barchaga assalomu alaykum, Yaprak Home sevimli kuzatuvchilari. Endilikda Yaprak Home Samarqand Darvoza filiallariga shunaqangi nafis bo'lgan постель larimizdan keldi. O'tgan safargi обзор imizda розовый rangini ko'rsatib beruvdik. Endi sizlarga shunaqangi фиолетовый, сочный расцветка lardan ham kelib qo'yganmiz. Простыня lar Великан, однотонный qilib chiqarilgan. Размер i 2,5 ga 2,5, пододеяльник 2 ga 2,30. Chiroyli bo'lgan, mana, замок larigacha ham qilingan, o'rtoqlar. Bemalol kelib xaridlarni amalga oshirib olsanglar bo'ladi. Наволочка lar shunaqangi kapalakli qilib ishlangan. Розовый bilan фиолетовый sidan наличие da bor. Bemalol kelib xarid qilib olsanglar bo'ladi. Narxlarni kommentariyada yozib qoldiramiz. Undan tashqari, Yaprak Home Samarqand Darvoza filiallarida juda katta скидка lar ketyapti. O'sha hamma bilgan 39 minglik sotuvlarimizdan ham yana sotuvga olib kelib qo'yganmiz, qaranglar, o'rtoqlar. Mana shu розовый sidan и shunaqangi серый rangida olib kelganmiz. Juda katta assortimentda bo'ladi, lekin sotilish tezligi juda tez. 2-3 kunda sotilib ketadi. Reklamalar yolg'on ekan, yo'q ekan, sochig'inglar demanglar, mana. Qo'yib обзор qilib beryapmiz. Shuncha sizlar uchun olib kelib qo'yganmiz. Bemalol kelib xarid qilib olsanglar bo'ladi. Hammanglarni Yaprak Home Samarqand Darvoza filiallarida kutib qolamiz. Do'konimizdan ish vaqti ertalab soat 9:00 dan kechki soat 22:00 gacha amal qiladi.